Bu Tudaxunkamga bir ikki tal gepim kelib, marhum chaqchaq Tudaxunkamga debdime qara. Sen Tudaxunkam iştaq qo'yib, shu nurg'un so'rinlarga kiratdiqda, uchoqlarda Hisamkam, Yebekam, Tudaxunkam, Baratkam, Ahmedkam, Shavkatkam, Toshkam bular shu Pulimot chaqchaq. Pulimot chaqchaqchilar shularni. Qo'lga olib kirritdiganlar. Keyin nima shu. Shularma shaxsan hozirgacha meni bir ig'ir chaqchaq qilib o'qishtirayotganini men ras eslayman. O'sha nimshi desam, bizi o'rgatmaylik, asrab qolaylik debdi-ku. Shundan shu bir so'rinda shunda bir chaqchaq bo'lib ketdi, qara qiqas bo'lib ketib, bu Tudaxunkamga bir ikki tal gepim kelib, marhum chaqchaq Tudaxunkamga debdime qara. Sen Tudaxunkam ishtaq qo'yib to'xtavag'irdi. Men shu chaqlardan nodonligimdan gap tepiramatdi deb o'ylab yurib ekanman. Hozir o'ylab baqsam shu oyapti ekan. Aka shu yadrodagi gapdan bir ishkini tashlab qo'ysa bo'ldi, necha haftagacha aslimizga kamiga qilib qo'ya oladi ustozlar. Ha, Hisamkamni shunday hurmat qiladi. Hadi Yebekamga bir so'rinda Hisamkamga ta chaqchaq qilib kelsa, Shavkatkam bada qilib to'xtatib qo'ygan bir ko'rinishi bor. Shu menning masajida, Dilshatkamning o'tirishida. Ashuma aytib axloq ustozlar bo'lgan hurmat kishilarni yetaklab mangadigan bir ruh ekan jo'atashi. Hozir masalan menmi shu bizning bir alizat deb inlarimiz bor mana shogird. Ustoz deydi endi. Shogirddan deb qo'ymaydi. Biz o'ta ustozlik yeriga vallahi emas. Va ustoz aka deydi. Ashuni nurg'un so'rinlarda ayayman rostdan desam. Aballarımı çoğun çaqchaqchi do'st birodarlar uchirib qo'yman. Bak, kirishib olmayli. Sen biz o'rayib qolmayli. Ruy yenib ketib qolsa, adam degan asli kelib qolmaydi. Demak, shu yo'llarning hammani Hisamkam deganda. To'g'ri. Hozir endi shu chaqchaq sohasidagi endi bizning ustozlarning yetilish jarayonidagi o'zing ustozlarning o'zing minnatdorlik bildirding-ku. Endi men yaqinqi yillarda bo'lsin sen endi sahna orqali san'atkorga aylanding. Mesela milliyat sahnesinin özü çoğun bir sahne, onun kendisi oynayotgan nurg'un etotlarning o'zi çoğun bir sahne. Hozir tayyorlayotgan şu cöbürlerinin hemisi çoğun bir sahnede oynanıyotir. Yoki jamiyatdagi sahne, yoki ekrandagi sahne nurg'un sahne. Endi bu sahnega shunda san'atlarga aylanishda qaysi san'atlar sana ta'sir ko'rsatdi deb qaraysiz? Xalmuratga menga bek cho'ng ta'sir ko'rsatdi. Xalmurat Umar.